Zombi apokalipsis. Buzilgan binolar, yo'llarda uchraydigan banditlar va ekstremal nigerlar. Xo'sh, men bu nas bosgan joyda tirik qola olamanmi? Buni video davomida bilib olishingiz mumkin. Shuning uchun like bos! Yo, what's up, nigger? Bor obunachilar. Bugungi videoda biz sizlar bilan zombi apokalipsisda qolib ketdik. What the fuck? Bola, bu men birinchi marta boshqacha zombi apokalipsisga kirishim. Xo'p, eng birinchi o'z uyimdan boshlayman. Bu uyda nimalar bor? Men eng ko'rgan yaxshi narsam bu qurol. Yahoo! Зато qurol bor ekan. Okay, buni olamiz. O, qan. Amana, yo. O'qni bekorga sarflamaymiz, bolalar. Bu eng keraklisi o'qlar. Chunki bu yerda qancha zombi bor, bilmaymiz ham. Pul? Bola, bizga pul nima kerak? O, 100 dollardan ikkita, nice, 200 dollar pulimiz bor. Xo'p, saqlab qo'yamiz. Bular klavishi, tushunmadim bular. Bu yerga, yo, bu yerda bizning tungi kiyimimiz bor ekan, mayli, olib ketamiz. Qishda kiyimi yo'q bu. Bu yerda qayerda qish bu? Qish bo'lyaptimi yo'q qayerda? Qani, a, tog'li joylar bor ekan. Menimcha, o'sha yerlar sovuq bo'lsa kerak. Go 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 go. Stop. Mening ana bu oyoq kiyimim zo'rroq. Bu oyoq kiyim, qaranglar. Okay. Bizada ikkinchi qavat ham bor edi mana. Xo'p, bu yerga chiqib ko'raylikchi, nimalar bor ekan. Wow, bu yerda ham ikkita sandiq. Xo'p, music disc, suv kerak emas. O, bizada budinka ham bor endi. Tak tak uraveramiz zombi kelsa. Qurolni ishlamaymiz. Xo'p, ovqat. Xo'p, muzik kerak emas. E, bunisiga kirmadi-ku. O, bu yerda o'qlarimiz bor ekan. Let's go. Qanaqadir аптечка lar va biza, bolalar, zombi apokalipsda omon qolishga ketdik. Meni nimalar kutib turgan, hatto o'zim ham bilmayman. Okay. Bizada yana ikkita uy bor. Bu yerlarga ham kirib ko'rishimiz kerak, ehtiyot bo'lib, chunki bu yerda zombi ham bo'lishi mumkin. Xo'sh, hozircha ertalab. Okay. Kiramiz bu yerga. Hech kim yo'qmi? Tinchman emas. Buni ichida hech nima yo'q. Buni ham ichida hech nima yo'q. Nima, bu yerda pishiydan qilib ketishganmi? Hech nima yo'q. Mana bu kerak narsalar yo'qotib turamiz. Kim bor? Alo. To'xtanglar, yotoqxona olib ketaylik. Bizga zarar qilmay yotoqxona. Yashilidan oldim. Stop. Yashil erkaklarniki emas. Mana bu yerda ko'k turganga binafsha olib ketaman men. Xo'p, endi biz uchinchi uyga kirib ko'rishimiz kerak. Menimcha, u yerda ham shipshiydan qilib ketishgan. Let's go. Bu yerda hech nima yo'q. Okay, bu yerda nima bor ekan? Xo'p. Okay. Wow, bu yerda o свет ham bor ekan. Дубинка ikkinchi qo'lga olib. Bu necha bu? A, qilichda ekan, почти. Ha, hech nima yo'q. Ovqat. E, bola. Wow! Yo! Odam ekan, qo'rqib ketdim. Endi meni o'ldirgan kelyapti. Yo'qol. What? Norton degan bola o'ldirib qo'ydi meni. Qanday bo'lishi mumkin emas bu? To'rttagina удар ga o'ldirib qo'ydi. Bu nima, kuchlimi? Boshlanmasdan turib odamga o'lib turibman. Zombilarga qanday chidayman? Eng qizig'i, jonim yo'q. Jon qayerga turadi? Братан, men yaxshilik yo'ldaman. Unaga qon oqibdi. What the fuck? Qonim chiqaribsiz, ha? Urmaysizmi, urmaysizmi? Okay. Ha, bu bilan gaplashish kerak ekan. Mayli, teginmayman. Mana buning ichida nima bor? O, ovqat va jun, ko'k jun. Men sizga qoldirdim. Ha, bolalar, biz endi sayohatga chiqamiz. Go, bu yerda nimalar bor ekan? Men juda qiziqib ketyapman. Xo'p, qayerga boramiz? Qayerlar bor bizani? Yo, ana bu yerda mashina turibdi. What the fuck? Bu qanaqa zombi apokalipsis? Xo'p, va ovqatlanayotgan bo'lsanglar, battar bo'linglar, buni qaranglar turishini. Xo'p, mashina yuradimi? Qaysi joyiga o'tayotgan joyi bu? Qani buni ruli? Menimcha, yurmaydi. What the fuck? Bola, bizada mashina ham bor, buni qaranglar. Yo, men hacker driverman-ku. Wow, stop, stop, stop. Ana bu yerda nimadir bor. Haydash qiyin ekan buni. Samolyot, bola. Qulagan samolyot. Mashinamiz mana shu yerda tursin. Stop, mana bu nima edi? Ha, o'lgan joyim метка si ekan. Yo, bola. Mana bu yerni qaranglar. What the fuck? Bu yerda butun bir shahar bor. Bola, bizning sayohatimiz uzoqqa cho'zilar ekanga o'xshaydi. Xo'p, o'lmaslikka harakat qilamiz, bola. Agarda o'lsak, biza o'sha, nima desam bo'ladi, motivatsiyamizni yo'qotishimiz ham mumkin. Nima bularda, ichida hech nima yo'qmi? Samolyotni ichida ham shipshiydan o'qib ketishdimi? Stop. E, pechene. Nimada yozilgan? Coordination. Necha. Bu narsalar chiqyapti. Ana bu yerda nimadir suzib yuribdi. Xo'p, ketdik, bola, biz sayohatimizni davom ettiramiz. Uni balon o'zidan o'zi buzilib ketmaydimi? Зато mashina topganimiz dahshat mazza bo'ldi. O, lekin mana bu samolyot juda uzoqdan qulagan ekan, qaranglar, yerni o'pirib ketibdi. Zombilar mashinamni biz yormaydimi? Asta u qanaqa yo'llar bo'ldi? Mashina yo'li uchun отдельный joy qilib qo'yishmaymi? Okay, stop, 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 bola. Bizlar rivojlana olishimiz kerak. O'zimizdan o'zimiz ketib boryapmiz. Ozgina daraxt, верстак, топор, кирка degan narsalar olishimiz kerak biza. Bitta qurolim bor ekan deb yurur ekanman-da men. Let's go, kech bo'lyapti, bola. Yaxshi, men boya yotoqxona olgan ekanman. Bitta верстак yasab ketamiz. Okay, endi топор, yo, топор emas, bola. Biza birinchi o'rinda кирка olamiz va кирка dan tosh olib, barcha narsalarimizni toshli qilamiz. IQ, IQ. Xo'p, kech bo'lyapti, bola. Biza tezroq uxlamasak, уже zombi apokalipsda o'lib ketishimiz ham mumkin. Binafsha yotoqxona. Wow, suvni qaranglar. What the fuck? Yo! Realistik, realistik, nice. Uxlaymiz. Yo'q, hali kech bo'lmabdi. Uxlaymiz. Zombi bombi chiqmaymi? Uxla, uxla. Oh, let's go. Mashinani turishini qaranglar. Oh, nice. Ertalab. Go, menimcha zombilar spawn bo'lmadi. Bu yaxshi. Go, biz bu yerdan ketamiz. Xo'p, tosh, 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 tosh. Ana bu yerda tosh bor. Cho'qqiga boramiz. Go. Mana shu yerdan tosh olib ketishim mumkin. Let's go. Mana shu yerda turib tursa, парковка qo'yib qo'yish kerak-da, bolalar, mana bu yerga. Bilasizlar, mashina haydash turganinglar deyman. Okey, buni olamiz. Toshlik кирка qilish vaqti keldi. Toshlik кирка. Let's go. Toshlik топор. To'q, to'q, to'q. Let's go. Biz уже ancha muncha rivojlana oldik. Ko'proq tosh olib ketsak, o'zimizga zarar qilmaydi. Bola, biz shaharga yetib qoldik. Shaharda nimalar bor ekan, men juda qiziqib ketaman. U yer juda katta shahar ekan. Lekin mana mashinaga qo'yib qoldim. Rulsiz yuribdi. Qaysi garang o'ylab topgan buni? Men mana tiqilib qoldim. Okey, men yo'limni topdim, men. E, стоп, стоп. Bola, ana bu yerda qaranglar. Yo'q, mana bu yerda ham chodir bor. Bola, ana bu yerda qanaqadir katta uy bor. Mana bu yerda ham chodir bor. Hamma joyga borib ko'rishimiz kerak. Biz rivojlanishimiz kerak demoqchi edim. Mana bu yerga 3 ta верстак, 4 ta верстак yotibdi. Nima qurdim? Shu yerdan olib ketsam bo'lagan. Bu yerda hech nima yo'q. Nima, men rivojlanishim qo'ymayaptimi deyman hech qaysi. Xo'p, ana bu yerga suzib boramiz endi u tomoniga. Стоп! Biz shaharga yetib keldikmi? Yo'q, buni qaranglar. Demoqchi edim. Bu harbiylar bazasi ekan, bolalar. What the fuck? Bola, bu yerga yaqinlashib bo'lmaydi. Chunki harbiylar bu begona odamni aniq o'ldiradi. Chunki biz zombimi yo'qmi bilmaymiz. Ular shunaqa deb o'ylaydi. Yaqinlashganimizdan ular otishni boshlaydi. Shuning uchun men yaqinlashmasdan o'tib ketish kerak bu yerdan. Go, biza mashinamiz shu yerda tursa, biza suvni kechib o'tib, u yoqqa boramiz. Paypoqlarim qaranglar. Bu yerda nima bor ekan, ko'ramiz a. Tezroq, tezroq. Vau, mashinamiz turibdimi? Да, turibdi. Vau. Gaz qo'yayotgan joyi bu yer mashinalarga. Muncha верстак. Yaxshilik istab kelgandik biza, братишка lar. O'zi zombi apokalipsimi boshlaganimdan beri hali bitta ham zombi ko'rmadim. Okey. O, va, nima kerak bu? Uzun ekan, qaranglar. Чётко turibdi. Le, suyak kallalar. Let's go. Mana buni yaxshi topilma desa bo'ladi. Bu yerdachi? Ha, baliq. E, mana bu yerdan baliqlarni ham olib ketamiz. Hech qanaqa zarari yo'q. Keyinchalik pishirib yuramiz. Bu tomonda hech nima yo'qmi demoqchi edim. Mana bu yerda qaranglar, what the fuck? Dahshat joylar-yu. Buni olib ketamiz. Xo'p, yana nimalar bor bu yerda? Voy, qo'rqib ketdim mana. Okey, bo'ldi. Bu yerda hech nima yo'q ekan. Почти. Tepasini ham bilmadim-u, tepasida ham hech nima bo'lmasa kerak. Xo'p, biza endi yo'q, bola, bu yerda qaranglar. What the fuck? Tepani. Bola, biza mashinamizni tashlab ketishimizga to'g'ri keladi. Chunki biza tepaga chiqsak, mashina chiqib qolmaydi. Lekin mana bu ifloslardan o'tish ham qiyinda. Menga qarab turishini. Puh, ha, so'ra olaman ulardan. O'tkazgan qo'ymayapti-yu. Просто men hozir rivojlanmaganman-da. Qurollarim yo'q. Короче, bola, go, bu yerdan ketamiz. Biza yaxshiroq qurol izlashimiz kerak. Mana bu qurol bilan birimiz ikki bo'lmaydi. Tepaga chiqamiz, mashinamiz chiqalsa agar. O'tyapti. Aytdim-ku, yaqinlashtirmaydi deb. Зато chiqdik, bolalar. Mana biza yo'ldamiz. Bu yer nima bu yer? Katta bazami bu yer? Yo zombilar joyimi? What the fuck? Alo, alo, kim bor? Bunaqa katta joylar. Стоп, братишка, nima bo'ldi senga? Kimdir bormi bu yerda? Voy, kimdir bormi? What the fuck? Buncha katta joy. Nima, zombilar yo'qmi bu yerda? Wow, grafikani. Alo, брат lar, yaxshilik istab keldim men. O, sandiq. What the fuck? E, nimani qo'yib ketsalar bo'lardi хотя бы. Odam hech nima topolmay erinib ketdi. Wow, bu yerda nima bo'lgan? Yo, mana oq narsa nima edi? Yo, yangi narsa. E, what the fuck? Men shunda ham hech nima yo'q. Woohoo! Bo'ldi, bir boylik topoldi. Keyin qurollar, o'qi web qurollar. U медикальный narsalar. Yo, let's go. Mana nima edi? Nechun hammasini olaman. Joyim qo'ymay qoldi. Yo'qolsin, kerak emas. Xo'p, bola, bola, men dahshat qurolni topdim. O'qi web 999. Yo, dahshat. Yana qurol topdim mana. O, miltiqcha. Wow, ovoz chiqarmayotgan miltiq. Let's go. Yana qidirishim kerak, nimadirlar chiqsa kerak. Sniper. What the fuck? Uxla? Voy, uxlamayapti. Ha, necha keyin tug'ilaymiz? Qani, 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 mana nima edi? Yo, woohoo! Bola, bir dahshat katta joy topib oldim. Hamma kerak narsalarimizni shunga tiqib qo'yamiz demoqchi edim. Nima bunga tiqilmayapti? Nima bunga tiqilmayapti, bola? Стоп, bola, bunga narsa qo'yib bo'lmayapti. Nima qo'ysam bo'ladi bunga? What the fuck? Kerak narsa. Necha mayli, ketdim men bu yerdan. Xo'p, okey, yetarlicha dahshat ko'p narsani topib oldim. Sindiramiz, sindiramiz. Mashinamizni olib boramiz, bola. Men bo'ldi, mashina bo'lib turibdi. Go, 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 sniperni sinab ko'ramiz. Let's go. What the fuck? Ozgina nitoyu, lekin ничего, chidasa bo'ladi. Xo'p, basharangga ayog'i. Qo'rqib ketdi. Ma basharangga yo'g'i. Ma seni. Let's go. Boshqa yo'qmi? Xo'p, bu tomonlarda ham hech kim yo'q menimcha. Okey. Go, bazasiga borib ko'ramiz, bolalar. Asta mashinasi boramiz. To'xtanglar, uxlanadi bu o'zi. Uxlan. Nima uxlanmayapti? Menimcha buni o'qi VIP emas. What the fuck? Sniperda o'qi VIP emas ekan. Mayli, ничего, yaxshi narsa edi lekin. O'qi mana VIP-ku. Bu emas, qaysi biri o'qi? To'xtala, o'qini topib olay, o'qini ham chiqarib taylayman. 238 лапой. 238 лапой. Qaysi biri? Mana. Puli kerak emas sizlar. Yotishga qaranglar, shunday beg'ubor odamlar taylab ketyapman. Necha, necha, necha ketdim mana ular bazasiga, o'zim qo'limga narsa olib olay. Okey, asta bildirmasdan o'ldirib chiqamiz hammasini, bolalar. Police station. Politsiyalar joyi ekan bu yer. Привет. Ana bu yerda ham odam bor. O, tegdi. What the fuck?